Mana Labbayk Travel Qizil dengizda, Jidda shahrida. Tabiat qo'ynida o'tiribmiz, oshlig'alar. Hammasi joyida, inshaalloh. To'g'risida dadangni ko'rib qo'ydi. Hoji aka, yoqimli ishtaha. Xolmurodjon aka, Sizlarga ham yoqimli. Yoqimli ishtaha. Tabiat qo'ynida o'tiribmiz hoji bilan mana. Oxiri bir duo qilib berishadi bizga, haqqimizga. Mana hoji onalarim. Navoiydan, ha? Navoiydan deydi. Toshkent, ha? Oling oldirmang, Toshkent. qo'ling to'kilmang, Amin. Martabangiz baland bo'lsin. Amin. Yozgan dasturxonlaringiz fayzli, barakotli bo'lsin. Amin. Qilgan ziyoratlarimiz Allohim dargohida qabul Aytganingiz aylasin. Abdullohni ham tani joni sog' bo'lsin, hoji ukami. Amin, amin. Bolalari qoriyu qurro bo'lsin. Aytganingiz kelsin. Har yili mana shu yerlarga kelib ziyorat qilishga hammamizga Amin, Allohu akbar. Toshkentliklar, ha, bular, ha? Toshkent. Andijon, Paxtabod, Toshkent, Andijon, Farg'ona, Qashqadaryo, Surxondaryo, Toshkent. Jizzax. Toshkentlik hoji ham mana. Sanaqulova. Eslab qolibmanmi? Samarqand.